Bugün 150 mingga yaqin aholi istiqomat qiladigan Romitan tumani viloyatda asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishda lokomotiv hisoblanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, hudud mirishkorlari joriy yil yakuni bilan 114 400 tonna sabzavot, 18 000 tonna poliz, 30 000 tonna meva, 13 300 tonna go'sht ishlab chiqarishni reja qilishgan. Bu ko'rsatkichlarning aksariyati o'tgan yilga nisbatan 2 barobarga ko'p. Ayni paytda yer egalari xalqimiz dasturxoni to'kinligi yo'lida astoydil mehnat qilishmoqda. Tumanning Chelong'i mahallasida 20 yildan ortiqroq vaqt mobaynida faoliyat yuritib kelgan Sharif fermer xo'jaligi ham paxtachilik va g'allachilikdan tashqari asosiy oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirish faqatgina yer egalarining manfaati uchun xizmat qilishini alohida e'tirof etmoqda. Fermer xo'jaligimiz tashkil bo'lganiga ana 23 yil bo'libdi. Shunda shu davr ichida 40 gektar yerimiz bor. Mana shundan shu yil ekkanimiz 20 gektar paxta, 14 gektar bug'doy bor, mana 1 gektar bog'imiz bor, 2 gektar chorvaga yerimiz. Bug'dorchilikda shaftoli zaldorlar ekilgan, bug'doy, xudoga shukr, o'tgan yil 110 sentnergacha oldik bug'doydan. Oldinlar 35-40, 45 tonna olgan bo'lsak, hozir zamon zo'r. Klasterda yaxshi-yaxshi oziq-ovqatlar, boshqa narsalar, yana mehnatimiz samarasiga o'tgan yil 110 oldik. Xudo xolasa bu yil ham shunday tonnalarni olish niyatida. Paxta oldinlar 30, zo'r 32 chiqardik. O'tgan yil 40 oldik. Bu yil shartnomaga 40 sentnerga bergan bo'lsak, xudo xolasa nasib bo'lsa 50 ni ko'zlab turibmiz. Dala chetlarini loviya, kadi, qo'shqovoq urug'laridan ekdik. Shular bo'yicha xalqimiz dasturxonini to'ldirish birinchi maqsadimiz. Qishloq xo'jaligining asosiy tarmoqlaridan biri sanalgan sanoat uchun muhim xomashyo bazasini shakllantirishda bosh omil bo'lgan ipakchilikni rivojlantirish yo'lida ham salmoqli ishlar amalga oshirilyapti. Bugun aholi ushbu tarmoq yaxshigina daromad manbai ekanini tushunib yetdi. Yiliga 3-4 marotaba hosil ko'tarayotgan pillakorlar kumush toladan o'z oilasining manfaatdorligini ta'minlayapti. Toshrobotlik Matyoqub Husenov ko'p yillik tajribaga ega qishloq xo'jaligi xodimi. U qo'shimcha ravishda ipak qurti boqib, orzu havaslarini ro'yobga chiqaryapti. Xonadonimizga ham har yili 1,5 karobka ipak qurtini olib, Xitoy texnologiyasi asosida parvarishlab kelmoqda bizga. Hududimizda 90% kasanachilarimiz, zinolarimiz hammasi plyonka ostida ipak qurtini parvarish qiladi. Xitoy texnologiyasi asosida eng yaxshi yangiliklar, har 8 soatda bir marta barg beriladi. Karobkasidan 65-70 kilogramgacha, undan ziyod ham hosil beryapti. Man bu yilgi yilda 90 kilo pilla o'rniga 250-260 kilogram pilla yetishtirib beramiz degan orzusida biza. Har yil oilamizga 15-18 million daromad qilib kelyapmiz. Prezidentimiz yaqinda yangi qaror chiqardilarki, ipak qurtiga beriladigan inventarlar hammasi bepul bo'ldi. Qog'ozga pul saqlanmaydi, urug'ga pul saqlanmaydi. Ipak qurti boqish masalaning birinchi tomoni. So'nggi yillarda mamlakatimizda sohaga qaratilgan e'tibor natijasida tut plantatsiyalarining ham holati yaxshilandi. Bu o'z navbatida qo'shimcha ishchi o'rni yaratilishiga, yuzlab oilalarning aniq daromad manbayiga ega bo'lishlariga ham imkon yaratdi. Joriy yilning o'zida 4920 nafar romitaliklarning pillachilik tarmog'i orqali bandligi ta'minlandi. Mana shu ko'rib turgan yer maydonimiz 6 gektardan iborat. Mana shu 6 gektar yerni 30 ta xo'jalikka bo'lib berganmiz. Ular birinchidan ichini qator oralarini sabzavot ekkan, arpa ekkan, bug'doy ekkan. Bundan xo'jalikka hammasi yaxshi daromad qiladi. Plantatsiyani holatini ham ko'rib turibmiz, juda ham bir yaxshi. Oldingi yillar qarovsiz bo'lib qolib ketgan edi. Prezidentimizga minnatdorchilik bildiramiz, o'z rahmatimizni aytamiz. Mamlakatimizda oilalar farovonligini oshirish, qolaversa aholining munosib hayot kechirishini ta'minlashda tomorqa xo'jaligining ham o'rni beqiyos. Shu jihatdan olib qaraganda Buxoroda o'z ixtiyoridagi ekin maydonlaridan yuqori hosil olib, to'kinlik poydevorini mustahkamlashga salmoqli ulush qo'shayotgan xonadonlar son-sanoqsiz. Viloyat fermer dehqon xo'jaliklar va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi pallada viloyatda 43 ming gektardan ortiqroq aholi tomorqasi mavjud. Romitan tumanida esa aholi tomorqa maydoni 3681 gektarni tashkil qiladi va olinadigan
qilingan hosilni 73950 tonnaga yetkazish rejalashtirilyapti. Tumanning Chandir mahallasida yashovchi Majid Toshev xonadonida bo'lgan kishi bu natijalarga erishish uchun yetarli zaxira mavjudligiga guvoh bo'ladi. 9 sotixli issiqxona va mo'jazgina bog' bugun oilaning eng asosiy daromad manbayiga aylangani kishiga zavq bag'ishlashi bor gap. Hozir kartoshka ekamiz, kartoshka olamiz. Kartoshkadan keyin yana 2 marta hosil olib olamiz. U ham bodring mahsulotlari. Undan boshqa tomorqada mevalik daraxtlarimiz ko'p. Oilamizda, nabiralarimizga, farzandlarimizga hammasiga yetishadi, sotishga ham yetishadi. Chorvachiligimiz bor, tavuqchiligimiz bor. Mana shu issiqxonani qurish vaqtimizda kredit olgan edik 19-yil yilda. Bu kreditni yopib bo'ldik muddatdan oldin. Hozir ham endi foydalanib yuramiz, bir ishlab chiqarish bo'lib qoldi bizga. Shu katta foydasi tegib o'tiribdi. Mehnat qilsa hammasi bo'ladi. Faqat gap mehnatda ekan. Eng asosiy daromad oladigan joyimiz issiqxona. Mana shu kartoshkadan 10 million daromad qilamiz. Undan keyin bodring ekamiz. U ham shu tartib 3 marta hosil olsak 25-30 million so'm daromad bo'ladi. Romitanda o'zining shaxsiy ekin maydonini toshmachilik majitagaga o'xshab xazinaga aylantirib kelayotgan xonadon egalari ko'pchilikni tashkil etadi. O'tgan yili namunali tomorqachi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan Rustam aka Hayitovning ham sabzavotchilik va bog'dorchilikdagi to'plagan tajribalari ibrat olsa arzigulik. Ijodiy guruhimiz bilan Romitanda bo'lgan kunimiz tumandagi O'tabek mahallasiga qarashli Ayronchi qishlog'ida yashovchi Rustam akaning yerdan har jihatdan samarali foydalanayotganiga guvoh bo'ldik. Fidoi inson o'z ixtiyoridagi ekin maydonida oziq-ovqat mahsulotlarining deyarli barcha turlarini yetiştirib, dasturxonini to'kin qilish bilan birga bozorlar arzonligiga hissa qo'shyapti. Oilamiz bilan birga o'zimizni tomorqamizda kartoshka, piyoz, sabzi, pomidor, bolgarski, sarimsoq, ismaloq shunga o'xshagan 20 turga yaqin yetkazamiz mahsulotlarni. Mevalarimiz ham 15 turdan ortiq mevalarimiz bor. Soni 100 dan ortiq daraxtimiz bor, ko'chatlarimiz. Yana bog'imizda anorlarimiz, anjirimiz bor, ro'zg'or kerak bo'ladigan. Kulubnika ko'rdingizlar, hozir mana kulubnikamiz bor, ochiq maydonda ekib, uje pishgan, tayyor bo'lgan. Kartoshkamizni har bir sotig'idan 400-500 kiloga yaqin kartoshka olamiz, yillik kelganiga qarab. Undan kam o'sirganimiz yo'q, mana ko'rdingizlar tomorqamizdan. Har yil ana shu ro'zg'orimiz, oilamiz bilan birga ishlab shundan ro'zg'orimizga daromad olamiz shundan. Tomorqaning koni foyda ekanligini Hayitovlar xonadonida to'plagan tajribalar yaqqol ko'rsatmoqda. Bu yerda meva va uzumchilikda ham ko'rsatkichlar anchayin yuqori. Mevalarda mana ko'rib turibsizlar, shaftoli bor, gilos, qaroli, g'urdolimiz bor, ko'k sulton, o'rik, nok, shunga o'xshagan 15 turdan ziyod mevalarimiz bor. Bularni har yili o'zimiz yeganimizdan tashqari bozorga chiqaramiz. Daromadning orqasidan oilamiz, ro'zg'orimizga baraka kiradi. Buni hammasining orqasida mehnat yotibdi. Mehnat qilsa, hamma narsaga erishish mumkin. Ana ko'rdingizlar, uydan mashinalarimiz bor, hammasi shu mehnat orqasidan. Har bir qarich yerdan unumli foydalanish kerak. Bu degani biz o'zimiz bozordan tashqari el avlodimizga beramiz, opa-ukalarimizga beramiz bu narsalarni. Yana qish bo'yi jamqarib qo'yamiz shu narsalarni. Uzumlarimiz bor, 10 turdan ziyod. Buni qishga mayiz qilib qo'yamiz. Mana shu bilan ro'zg'orimizni tebratib, yerdan unumli foydalanamiz. Birgina dehqon xo'jaligi uchun ajratilgan 1361 gektar maydonda 28300 tonna oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirish borasida jarayonlarning o'zi kutilgan hosilni olishga imkon berishi aniq. Shuningdek, tumandagi 600 dan ortiq fermerlar ham oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirish bo'yicha bu yilgi marrani juda yuqori olishgan. Birgina dala atrofi 1800 km bo'lib, maydoni 200 gektarni tashkil qiladi. Ushbu maydonga ko'chat, sabzavot, dukkakli, moyli va poliz ekinlari ekilishi natijasida qo'shimcha 1200 tonna mahsulot yetishtiriladi. Chinog'i mahallasidagi Kozim bobo fermer xo'jaligi a'zolari ham bugun o'z oldilariga katta maqsadlar qo'yib, sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishga munosib hissa qo'shishmoqda. Romitanning Qalaychorbog mahalla fuqarolar yig'inda faoliyat yuritib kelayotgan Shuhrat fermer xo'jaligi viloyatdagi eng ilg'or chorvadorlar qatorida turadi. 25 yillik tajribaga ega fermer hozirda Buxoro iqlim sharoitiga to'la mos keladigan issiqqa chidamli va mahsuldor qizilcho'l zotli qoramollarni ko'paytirishda alohida maktab yaratgan. Bundan tashqari yaqinda davlatimiz ko'magi bilan
2 milyar so'm mablag'i evaziga Chexiyadan 62 bosh semental zotli qoramonlar olib kelindi. Nafaqat Buxoro, balki mamlakatimizning ko'pgina viloyatlariga naslli sigirlarni yetkazib berayotgan xo'jalik mahalliy aholi xonadonlarida ham sut va go'sht mahsulotlari yetishtirish hajmi ortishiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Muxtasar aytganda, romitanlik dehqonlarning har bir harakatida ezgu maqsadlar mujassam. Eng muhimi, qishloq xo'jaligi sohasi aholi bandligini ta'minlashda ham yetakchi o'rinda bormoqda. Hozirda tumanda 15440 nafarga yaqin aholi shu soha ortidan daromad topyapti. Tomorqadan foydalanish samaradorligini oshirish, yerlarni ijaraga berish va takroriy ekin ekish ishlariga jalb qilish orqali bu raqamlar yanada ortadi. Eng asosiysi, bu xalqimizning turmush farovonligi yanada yaxshilanishiga ham xizmat qiladi.